Yakında Umre safarida bo'ldingiz. Ben gaplashgan mesela borib kelgan ko'p insonlar bilan gaplashsam, umuman boshqa inson bo'lib qaytishadi. Boshqa dunyoqarash, boshqa fikrlash. Samandarni nimalarini o'zgartira oldi u joy? Qaysi fikrlarini, qaysi xulosalarini? Umuman qanchalik o'zgardingiz? Bilmadım kançalı lakin Allah Teala yine de kopra yakın bular kendi adam. İbadetleri yine de kopra kılış ki hareket kılasız. Dualarınız icabet bu geldiğini siz asıl yok kabul yanınızda. Şuna kadar mucizeler var ki bunun hız kılış gerek, bunu söz bilen çüntür bu mi diyen narsalar vardı. O şapaytta maşallah deysiz de Allah her bir cayda hazır ve nazır daim korup bilip turgenliğini kıs kılasız de siz asız de. Biz Ramazan ayı da vardık. Ramazan ayını ikinci on kurluğu da vardım. 27. de ketken basam 12. April'de kayıt geldim. Karın, ağız açışke 10 minut vaktimiz kagendi. Mehmahanadan çıkıp avtobüs götürüp şunda tünelden otsayız Kabe. Yani Mescid-ül Haram'a kirasız. Hayatımda bunaqa katta masjid ko'rmaganman ben hiç qachon. Va hayatımda bunaqa ko'p odam kelishini ko'rmaganman. Bitta vaqtda o'zida 5 million odamni ibodat qilishi sizni har qanaqasiga haligi duhovni sizni ko'tarib yuboradi. Ruhiyatingizni yanada oshirib yuboradi. Men aytmoqchi bo'lganim 10 daqiqa qoldida keyin biz 50 boshimiz aytdilarki ketdik. Haramga boramiz deb Kabada ochamiz og'iz dedilar. Bo'ldi ketdik. İli başını gaplarga kirib chiqib ketdik de endi avtobusga o'tirib avtobusda boradigan bo'lsak yutqizib qo'yamiz. Vaqt biz tunnellaringimizda yo vaqt bo'lib qoladi. Demak taksida borish kerak. Bir ostanovka joy. 1,5-2 kilometrlik joy deydi. Faqat tunneldan o'tish kerak. Piyoda borib bo'lmaydi u yerga. Taksi to'xtatamiz dedikda, taksi to'xtatyapmiz, taksi to'xtamayapti-da. 5 minut qoldi og'iz ochilishiga. Shunda bitta mashina to'xtadi-da nima aytdi ki, ellik boshimiz aytdilarki, Saidmurod aka, uch kishini shu soatni oldigacha olib borib qo'y, bo'ldi, o'sha yerda tushib olamiz deb biz og'iz ochib ketyapmiz. O'tirdi-da, ham mendan 5 riyoldan dedi. Bo'ldi, gap yo'q, 10 riyoldan beramiz. Ketdik, hamma tap-tap-tap o'tirdik. Ketdik, tunnelga kirib ketdik deb, soatni oldiga yaqinlashganda juda trafik bo'ladi-da, mashinalar ko'payib ketib qoladi. Qarasak, trafik 3 minut qoldi og'iz ochilish, 2 minut qoldi og'iz ochilishga. Men aytdim, qora aka dedim. Voy, xonada gasinsada xurmo bor edi, o'sha xurmoni ham olmabmanda hech bo'lmasa, hozir og'iz azon aytganda xurmo bilan bo'lsa ham og'iz ochib oladi. Hozir kishtasi olmadi-ku og'iz ochishga deyapmanda. Yuravering, yuravering. Alloh o'zi yetkazadi, yuravering, yuravering dedilar. Bo'pti deb nimaga aytdi? Men qaradim taksistga, to'xtat shu yerda dedi. U yoqqa piyoda boramiz. Kutib turadigan bo'lsak piyoda borsang tezroq borasan deydi. Mashinada trafik bo'lib qoldi. Mashinadan tushdik, ketdik haligi haramni shunda ichiga kirdik. Vaqt bo'ldi de, azon chaqiribdi de, birdan azon aytibdi de. Endi nima qilamiz deb ketyapmiz de, bilmaymiz. Shunda ketyatsak, oldimizda u yoqqa qarab turgan bitta ayol shunda orqasi bilan o'g'irildi de. Shunda o'g'irib, "Haji" dedi de, uchalamizga tap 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 etib qo'limizga komplekt ichida suv, qatiq, qurmosi bilan birga uch kishini qo'liga berib qo'ydi de, bittadan haligini de. Shunda azon aytgan paytda de. Men qotib qoldim o'shanda bor-ku. Men aytdim, "Subhanalloh" dedim, "Parvardigorni toba, mashin deyim. O'shunaqa paytda his qilar ekansiz-da, deyman. Yoki bo'lmasa Kabaga borib ibodat qilib, duo qilib so'rayotgan paytingizda so'ragan narsangizni Muhammad muhayyo qilib qo'yadi. Hayolingizdan o'tgan odamni shunday ro'para qilib qo'yapti ko'z oldingiz. Tavba qildim. Bunaqa narsa boshqa joyda bo'lmaydi. Haqiqatdan buyuk shaharlar, ulug' shaharlar.